Gapirolmaysizmi? Hozir gapirib. Men 10 ming aka, nimadir devoring. Gapirilmaydi bu. Shoshmay tur. 40 ming so'm beraman aka. Bir og'iz gapiring, bo'ldi. Ustidan kulyapsan-da, bersang ber. Shoshmay tursan. Mana aka, 100 ming so'm. Bir og'iz gapiring, bo'ldi. Ha, gapirmaydi, ko'ryapsan-ku, nima qilasan majburlab? Xo'p, sen oxirigacha ko'r shuni. Shoshmay. Aka, mana sifat shirinligi. Ha? Ko'rding? Aka, hozir trendda, yeb ko'ring, вообще mazasi zo'r. To'xtab turdi. Men hamma pulimni beraman. Bitta nimadir deb bering, bo'ldi aka. O'zi nima deyish kerak, akalar? Ya kulmanglar odamni ustidan, man o'zi gapirmayman. Просто vijdonim qiynalgandan gapirdim, akalar. Vijdon ham bormi sizda? Ha, bu. Ko'pcha hech kimga aytmanglar, akalar, iltimos. Ey aka, 200 ming so'm beraman, qo'shiq aytib berasizmi? Kimnikini? Jenisbek Piyazovga. Man opera aytolmayman.